Endi bu rasm haqiqiy konfetga aylanadi. Ishonasizmi? Qissa aytyapman. Mana. Mana hozir o'zingiz ko'ring. Yo'q, Ular Xudoyim, bu qayerdan nimasi? keldi? Haqiqiy Yo'q. konfetmi? Ular qayerdan keldi? Oh, Buni ular qara, bu haqiqiy haqiqiy ekan. ekan. Ola qoling. Chan, buni menga ham o'rgating, do'stlarimga ko'rsataman. Yaxshi. Guruhimizga videosini yuborib qo'yaman. Aytgancha, Chan, revansh o'yinini o'tkazish kerak. Boulinga boramizmi? Mayli, yaxshi, istalgan vaqtingiz. Koreyada bo'lgan vaqtimgacha do'st bo'lib turaylik. Nima deysiz? Albatta, kelishdik. Albatta, siz bilan yaqin bo'lish o'zi orzuyim edi. Albatta, jon deyman. Albatta, jonim bilan. Yo'q, bu mumkin emas. Erkak kishi bo'lasizmi, ayol kishimi? Hech qachon hech kim bilan do'stlashmayman.